Xosatan o'zlaringga ham tegishli, ahllaringga ham aytinglar, ayollaringizga ham. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda Man soma Ramazona thumma atba'ahu sittan min Shawwalin kana kasiyami dahri. Kim Ramazonni tutsa va orqasidan Shawwaldan 6 tani ergashtirsa, bu odam bir yil tinimsiz roza tutdi degan ekanlar Rasululloh. Shawwaldan boshqasida bo'lmaydi. Bu qorilarning ishiga o'xshaydi. Qorilar alhamdudan boshlab qul avzigacha olib keladi. Qul avziga olib kelganda shayton shunaqa suyunib ketar ekan, hayriyat tugatdi der ekan. Rosa suyunib tursa, bu yana alhamdan boshlaydi. Mashuncha ish bunga og'ir kelmas ekan. Shu yana tepadan boshlab olsa, boshiga gurzi bilan uringandek bo'lar ekan. Bu bechora 30 kun roza tutdi. Rosa hayitga kelib xursand bo'ldi. Hayitdan ertasiga yana rozani boshladi. Shayton xursandchilik uzoqqa yetmas ekan. Alloh subhanahu va taolo meni bandam, meni deb 30 kun roza tutdi. Men bunga buyruq qildim. Endi buyurmasam ham yana roza tutyapti ekan. 30 kunga har kuniga 10 kundan beraman derkan. 300 kun edi. Bu yerda 60 kun chala qoldi-da. 360 kun-ku bir yil. Shu 60 kun uchun ham 6 kun roza qo'ysin ekan. O'shanda bir yil tinimsiz roza tutgan hisobini olar ekan. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni rozalarimizni qabul qilsin. Ertadan, indindan shu Shavvolda oxirigacha tutib qo'ysangiz bo'ldi 6 kunda. Faqat tuting, yo'qmi? 60 kunda savobini olasiz inshaalloh.